yo'l harakati qoidalarining buzilishi yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy chora ko'rilishiga sabab bo'ladi. Qoidabuzarlik yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga asosiy omil ekanligi inobatga olinsa, o'z-o'zidan jarimalardan yarada ko'proq va qimmatroq qilishni taqozo etadi. Jarimalar qimmatligidan noliydigan insonlarga buning yo'li juda osonligini, bor yo'g'i harakat qoidalariga rioya etish kerakligini eslatib o'tmoqchimiz. Chunki yildan yilga transportlar soni ko'payib, harakat qoidalarini bilmaydigan, bilsa-da amal qilishga xushi yo'q bo'lgan haydovchilarni deb minglab insonlar avtohalokatga uchrab vafot etmoqda. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan haftaning 7 kunida sohaviy xizmatlar bilan hamkorlikdagi tungi reyd tadbirlarini o'tkazish yo'lga qo'yildi. Xonasini tekshirib qo'yamiz mashinangizni. Dastlab shaharning Alisher Navoiy ko'chasida turib bir necha qoidabuzarliklarga qonuniy chora ko'rilishini ta'minlagan ekipaj biroz o'tib markaziy Islom Karimov ko'chasida bo'lishdi. Shu kunning o'zida nazorat jamoasi tomonidan 100 ga yaqin qo'pol qoidabuzarlik holatlari aniqlandi. Transport vositasiga qoidaga zid tarzda qo'shimcha jihoz o'rnatgan, harakatda xavfsizlik kamaridan foydalanmagan, piyodaga yo'l bermagan, shuningdek, litsenziyasiz yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullangan, me'yoriy hujjatlarga, ya'ni boshqaruv huquqiga ega bo'lmay turib, avtomashina haydagan va hokazo qoidabuzarliklar uchun murosasiz tarzda ma'muriy choralar qo'llandi. Captiva avtomashinasi to'xtatilganda haydovchi avtomashina old oynalarini qoraytirish uchun olgan ruxsatnomasining muddati o'tib ketganidan bexabar ekanligini bayon qildi. Shu kuni mazkur Captiva singari 30 ga yaqin transport vositalari jarima maydonidan joy oldi. Huquqni muhofaza qilish xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan bu kabi reydlar viloyatning barcha hududlarida bo'lib o'tmoqda.